Assalomu alaykum. Ushbu videoda biz sizga karvon hostida profil va hisob yaratishni qanday amalga oshirishni ko'rsatamiz. Shunda siz buyurtmalaringiz va bronlash jadvalingizni oson boshqarishingiz mumkin. Avvalo, ro'yxatdan o'tish tugmasini bosib, elektron pochta manzilingizni kiriting va xavfsiz parol tanlang. So'ng ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Keyingi ekranda asosiy ma'lumotlarni kiriting. Ism-familiyangiz, telefon raqamingiz va boshqa zarur ma'lumotlar bu profilni to'g'ri sozlashga yordam beradi. So'ngra restoran yoki o'yin klubi kabi biznes kategoriyangizni tanlang. Bu tizimga sizga mos funksiyalar va sozlamalarni taklif qilish imkonini beradi. Ro'yxatdan o'tish va barcha ma'lumotlarni kiritgandan so'ng, siz avtomatik ravishda boshqaruv paneliga yo'naltirilasiz. Unda kelgusi bronlashlar ro'yxati va ish rejalashda yordam beruvchi taqvim ko'rsatiladi. Xullas, hammasi shu. Hisobingiz yaratildi va siz karvon hostning barcha imkoniyatlaridan foydalanishga tayyorsiz. Agar savollaringiz bo'lsa, qo'llab-quvvatlash xizmatiga murojaat qilishingiz mumkin. Tomosha qildingiz uchun rahmat va omad tilaymiz.